Assalomu alaykum, hurmatli avtopritsep ixlosmendlari. Bugun navbatdagi zakaz pritsepimiz tayin bo'ldi. Bu pritsepimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'irot qalasidan bo'ldi. Pritsepimiz туралы ma'lumot beradigan bo'lsak, razmeri 2.30 ga 1.40 bo'ldi. Bortlarimiz odatdagidek 3 mmlik qalin listdan ishlandi. Krillari de 3 mmlik qalin listlardan ishlandi. Toza 14lik balonlar traktor pritsepining resorlaridan bo'ldi. Qo'shimcha Nexia purchillar qo'yib berganmiz. Ramalari shivillerdan, tartari uchovi de shivillerdan bo'ldi. Qalin 1 tonna 600lik zamoklarini salib berdik. Parkop elektromontaj xizmatlari bilan bu pritsepimizni 10,5 million so'mga berganmiz. Ag'a, pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul, ma'qul. Rahmat. Olib ko'ramiz. Pritsep ishlab chiqaruv manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Qanlikul rayoni Oltingul ovul fuqarolar yig'ini Xo'jaovulda joylashgan. Telefon nomerlarimiz 88 dan 059 21 01. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.